Jahongir Alimov, Sevimli telekanali. Assalomu alaykum. Ma'lumki, oxirgi vaqtlarda qo'shni Afg'onistondagi vaziyat tobora jiddiylashib bormoqda, ayniqsa oxirgi 2-3 haftada. Xabarlarga ko'ra, Afg'oniston va Tojikiston chegarasidagi bir nechta hududlar Tolibon harakati tomonidan qo'lga olingani haqidagi ma'lumotlar bor. Bundan tashqari, O'zbekiston bilan chegaradosh bo'lgan Balx viloyatidagi 6 ta tuman ham Tolibon qo'liga o'tgani to'g'risida ma'lumotlar bor. Ushbu vaziyat bugun O'zbekiston hukumatini qay darajada tashvishga solmoqda? Umuman qanday baholaydi O'zbekiston hukumati qo'shni Afg'onistondagi bugungi vaziyatni? Katta rahmat savolingiz uchun. Xabaringiz bor. Demak, Afg'oniston Respublikasining shimolida bo'layotgan voqealar bo'yicha Tashqi ishlar vazirligi O'zbekiston hukumati va O'zbekiston davlatining rasmiy pozitsiyasini shu yilning 24-iyun kuni tarqatdi. Mana shu pozitsiya doirasida mana shuni aytishim mumkinki, albatta Afg'onistonda rivojlanayotgan hozirgi vaziyat O'zbekiston davlati va hukumatini xavotirga soladi. O'zi umuman olganda, hurmatli prezidentimiz oxirgi 4 yil, 5 yil davomida Afg'oniston rivojlanishi, Afg'onistonga barqaror hayotni qaytib kelishi bo'yicha juda ham ko'p sa'y harakatlarni jahon hamjamiyati bilan birgalikda amalga oshirdilar. 2018-yilda xabaringiz bor, Toshkentda Afg'oniston masalalariga bag'ishlangan ilk yirik xalqaro konferensiyalardan biri bo'lib o'tdi. Bunda Afg'oniston prezidenti Ashraf G'ani qatnashdi, Yevroittifoq vitse-prezidenti Federika Mogherini qatnashgan edilar va mana shu konferensiya keyinchalik Tolibon va Afg'oniston hukumati munosabatlarini qandaydir yangi bir darajaga chiqadigan jarayonni boshlanishiga asos bo'ldi. Bundan keyin bir necha bor, demak, yirik tadbirlar o'tkazildi, Qatarda bir necha bor uchrashuvlar o'tkazildi va afsuski mana oxirgi paytlarda biz kuzatayotgan Afg'oniston shimolidagi ziddiyatlar bu avvalambor endi hammamizga ma'lum Amerika qo'shinlarining Afg'onistondan chiqib ketishi bilan birinchi navbatda bog'liq bo'lyapti. Va u yerda bo'layotgan bu disbalansdan biz albatta xavotirdamiz, chunki Afg'oniston biz uchun begona davlat emas. Oxirgi 4-5 yil davomida aytganimdek, Afg'onistonni barqaror rivojlanishi uchun juda ham ko'p sa'y harakatlar qilindi. Shundan kelib chiqqan holda aytishimiz mumkinki, albatta ixtilofdagi barcha tomonlar qandaydir murosaga kelishi kerak va bu ziddiyatni yana ham kuchayib ketishini oldini olish kerak. Bundan tashqari gap Afg'onistonning demak aholisi haqida ham ketyapti va ilk navbatda aholi ichidagi demak yo'qotishlarga barham berish kerak. Xabaringiz bor, mana 23-iyun kuni ilk bor 53 Afg'oniston fuqarosi va harbiylari chegaramizni buzib o'tishga harakat qildi. Demak, bundan keyin ham mana shu bugungi kunga bo'lgan davr ichida bunaqa harakatlar bir necha marta amalga oshirildi. Oxirgisi shanba kuni bo'ldi. Lekin shu bilan birga biz demak o'zimizning milliy qonunchiligimiz va xalqaro normalardan kelib chiqqan holda bular bilan tegishli surishtiruv va tergov ishlarini amalga oshirib, bu Afg'oniston fuqarolari bilan ularni barchasini o'zining respublikasiga qaytarib jo'natib yubordik. Bu borada O'zbekiston chegarasi daxlsizligi hech qanday shubha ostiga qo'yilmasligi kerak va umuman olganda mana yaqinda bo'ladigan Markaziy Janubiy Osiyo o'zaro bog'liqlik masalalariga bag'ishlangan konferensiyada ham 15-16-iyul kunlari biz Afg'onistonning keyinchalik rivojlanishi qay yo'sinda bo'ladi, uni savdo, iqtisodiy, transport, logistika salohiyatini qanday rivojlantirsak bo'ladi va umuman olganda mana shu barcha harakatlarimiz qanday qilib Afg'onistonga barqaror hayot qaytib kelishiga yordam beradi degan mavzularda demak Afg'oniston rahbariyati, Pokiston rahbariyati va hamkor davlatlardan keladigan bir qator tashqi ishlar vazirliklari bilan mana shu masalalarni muhokama qilishimiz rejalashtirib qo'yilgan. Afg'onistondagi ziddiyatda va uni yechimini topishda O'zbekiston jahon hamjamiyatining boshqa davlatlari singari keyinchalik ham ko'makchi sifatida bu jarayonlarda ishtirok etadi. Lekin shu bilan birga bu masala, bu muammolar albatta Afg'onistonning o'zining ichki ishi va bunda qanaqadir
tashqaridan bosim yoki qanaqadir afg'on xalqiga g'ayr bo'lgan fikrlarni o'tkazish bu albatta noto'g'ri. Umid qilamizki, ziddiyatlar tez kunda o'zini barham topadi. Said